Mana номер один somsapaz. Bekzodjon somsa yopyapti. Anjarda checham baqiryapti. Somsalarni qaranglar, somsalar, chechamni olyapman. Va deb gapiryapti u. Ana somsa qarang. Номер один. Assalomu alaykum. Keling. Kliyentlar kelyapti mana. Kliyentlar kelyapti, kliyentlar. Sadvinning oldi kechalari. Instagramga chiqadimi? Mana mashin, Bahram mashina. Ana meniki. Odam ko'pligini. Ha, rais bo'ldi o'tiribdi. Assalomu alaykum. Mana chechamni ham olib qo'ying. Qochdi chiqara. Ha, bu yoqdasiz. Ha, trendga chiqasiz. Ikkita saboy yanga. Ikkita saboy. Bechora.